Құрметті теле-тамашабинлер, Өзбекстан 24 телеканалы өз дәстүрлерін дәвам етеді. Бұхарада фермер, диқан хожалығы ва томарқа жер егелері кеңеші томонидан томарқадан самарали пайдаланыш арқалы азық-ovqat mahsulotlarini мәсулатларына көпайтырыш ва aholi bandligini ta'minlash bo'yicha maxsus dastur ishlab chiqilgan. Hozirgi kecha kunduzda ushbu dastur doirasida barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda. Navbatdagi reportajimizda shu haqida so'z boradi. Tomorqani taraqqiy ettirishda ishga solinayotgan imkoniyatlar va uning samaralari. Chindan ham bugun yurtimizda Sayxunobod tajribasini keng tatbiq etish orqali tomorqaga munosabat butunlay o'zgardi. Bu bilan davlat tomonidan xalqimizning yerdan foydalanishdagi tashabbuslari qo'llab-quvvatlanmoqda. Mamlakat miqyosida tatbiq etilayotgan Sayxunobod tajribasi doirasida davlat imtiyozlarini tushuntirish hamda tomorqaga munosabatni ijobiy tomonga tubdan o'zgartirish, chorvachilik, qo'ychilik va parrandachilik tarmoqlarini xonadonlar kesimida oyoqqa qo'yish bo'yicha Peshku tumanidagi Deycha mahallasida ko'rgazmali seminar bo'lib o'tdi. Respublika fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tashabbusi bilan o'tkazilgan ushbu tadbirda asosiy e'tibor har bir qarich yerdan unumli foydalanishga qaratildi. Seminarda ta'kidlab o'tilganidek, Buxoroda ham tomorqa xo'jaliklari taraqqiy etib boryapti. Tizimda ilg'or usullar ko'p. Afsuski, ko'pgina xonadonlarning birida yaxshi bo'lsa, boshqasida aksini ko'rish mumkin. Mana masalan, Peshkolik Fayzulla Boqoyev xonadonida bu borada barcha imkoniyatlar ishga solingan bo'lsa, uning qo'shnilarida tomorqaga e'tibor bu darajada emas. Shu kuni to'plangan larga bundan keyingi qilinishi zarur bo'lgan eng muhim va dolzarb vazifalar bo'yicha tavsiya, ko'rsatma va maslahatlar berildi. Mana shu kichik issiqxonamdan 3 marta hosil olaman men. Birinchisi kartoshka, bodring, mana hozir pomidor ekilgan, yaxshi daromad olamiz mana shu yerdan. Men bir kichik issiqxonadan emas, ochiq maydondan ham hosil olaman. Mana lavlagim bor, sabzi bor, kadi bor, kartoshka ekilgan yana. Odam harakat qilsa quruq qolmaydi. Mehnat qilish kerak. Baqoyevlar xonadonida har bir tarmoq birma-bir ko'zdan kechirildi va uni yanada kengroq tatbiq etishga kelishib olindi. Ayniqsa, chorvachilik sohasida o'rganilishi zarur bo'lgan jihatlar ko'rsatib o'tildi. Otamiz maslahatlari bilan ana xonadonimizda chorvachilikni rivojlantirganmiz. Ana asosan sut yo'nalishi kuniga 200 litr sut berib topshiramiz. Yiliga 5 tonna 6 tonna go'sht mahsulotlarini yetkazamiz xalqqa. Ana bu chorvachilikda o'ziga yarasha mashaqqatlari bor, lekin shunga yarasha daromadi ham yaxshi. Respublika ishchi guruhi kelib, ana chorva mollarini hammasini ko'rdilar. O'zlari o'zlarining maqsadlarini, tavsiyalarini berib ketdilar.